Nodirxon Shokirova endigina 31 yoshda edi. Farzandlarini tarbiyalab, birini chempion ham qilgandi hatto. Nima bo'lganini esa oiladan eshiting. Xotini kirganda o'lib yotgan ekan, qo'li osilib. Ashaynaydi, pachaqladim. Qani birata doktor kelarmikan, biratasi yordam qilarmikan deb. Aynaydi, pachaqlagandan keyin, u aynaydi, pachaqlagandan keyin ham kelgan yo'q, hech kim kelgan yo'q. Hech qanaqangi, bitta aylanib yuribman shu yerda. Jinni bo'lib qolay dedim doktorda. Maşında olup burnundan kan keli yoktu olup. Yordam, umma yordam körsatilgen yok. Maş aynaydı paçağlayken, paçağ, nime gemen paçağladım. Ben uzun kellem cevada kesin vıraşlardı paçağlayken. Ungeçe hiç kaysi doktor kegen yok. Bana bir saatten ki maşı gilavraştı. Ben prokuratura çakırıp op geldim maş doktor diye. Şularga ona mehrini kim beradı? Yetim bop bağlı gibi oldu. Urxonasida to'rtta vrachimiz bo'lsa hammasi pensiyaga chiqqan. Bersin yoshlarga o'rnini. Shu yoshlar, shu kattalar aynay bo'lsin, shunga pul olmasin, korrupsiya bo'lmasin. Shu korrupsiya yo'q bo'lsa shu o'limlar bo'lmaydi. Bu birinchi timsa baxsida uchinchi bolasi edi. Nohot endi uchinchi bolada ham shu qiz o'lsa. Guppillati 110 kilodan 150 kilodan paxtani terib yurgan qiz edi bu qiz. Bir gün aldın hem binoza paradomga tuksam ko'rgani boringlar a. Voy boramiz Nodira esalomon tug'ib olur. Ko'rgani boramiz. Bu qiz o'ladigan qiz basidi. Doktorlarimizga chorani ko'ringlar. Yazavonimiz raddomini ham banisani ham o'g'na beringlar. Mening fikrim, xullas bular qishloqda odamlari kiyinmay borgan, ularga qaragan, avtoboshiga bulardan hech qanaqa mablag' chiqmaganini bilgan. Doktor o'sha kamolaba chiqmasligini bilgan bulardan. Mani fikrim, shu uchun befarq qarashmagan. Qanday borganda jazosini olsin. Jazosini olishini so'raymiz biz o'sha doktorda. Qanaqa sog'liq jihati? Sog'lig'i juda yaxshi, o'zi yurib kelgan oyog'i bilan. Manisalardan aytdi, doyalari ham bor, biladi. Bolam 3ta tuqqan mana. 3-sini ham osongina qutilib olish kerak edi. Ene 8 bo'lganda pishirib olib, har 5 minutda tutganda, 3 minutda tutganda olib bordim bolamni. Olib borsam, ko'rib, nima akshirkasi ko'rib, voy hech ham ochilmayapti. Dedi, vrach sinchi ko'radi dedi. Kim desam, Kamolova dedi. Voy dot dedim, Kamolova ekan ha dedim. Ene kim uchib ko'rib, olib ketaveringlar, hali pishmayapti. Dedi, qachon olib ketaman soat 12 da meni mashinam bo'lmasa desam, qandosh urug'ingda yo'qmi dedi. Kechasi telefon qilsam, qo'qishib ketmasin dedim. Olib chiqsam shu holatda javob beryaptimi qizingizga dedi. Ha, pishirib olib kelinglar deyapti. Dard bormidi o'shanda? Dardi rosa kuchli edi. 12 hali yarim yo'lda sentrga kelganimda suv kep ketdi. Chakkani ham suv kemodi. Bolam voyda suv keldi dedi. Voy qaytaraylikmi desam, shopraytki qaytaraman dedi. Qaytardi. Olib borsam yana doyasi ko'rib, voy hech ham ochilmayapti. Qopki voy, men qanday qolib ketaman bu suv ketayotgani. Doim patologiyada yotkizinglar dedim. Desam, nima qilasiz girib aytdilar. Olib ketavering yuzga dedi. Voy bilasiz qilib yotkizib, ashga olib chiqib qo'yaman, yotaveradi bolangiz. Olib kelsangiz o'zingiz choyini ichirasiz dedi. Orqalarni silaysiz dedi, olib keldim. Kechasi bilan to'lg'oy edi bolam, unga choy damladim, pechkani o't yoqdim. 6 bo'ldiki, endi bolam voy kushan kelib ketdi, buvajon, ko'rgan chaqirmay qo'shnining mashinasini chaqira qoling dedi. Qo'shnim kelsam, betini yuvgan o'tib ketgan ekan, xo'jayinim taro mashinasini mindi eshik tagiga olib keldi. Borguncha to'lg'oy yeb ketgan, sekundga borgan edi, borishiga tug'ib olish kerak edi. Ismini topshiradigan mahalda borib qopmanda. Kim bor edi yana siz bilan? Men bilanmi? U kuyovim borgan billa. Kuyovim bor, olib bordim, olib borsam, yana erta olib kelibsiz, 18 soatda olib kelishingiz kerak edi deydi. Kim aytdi bu gapni? O'sha ali nima doyasi nima akshirkasi aytdi, vrachni ko'rsin dedim. Nimaga to'lg'o kuchan kelyapti bolamdan dedim. Desam, iltimos besin nima olib chiqing. 200 so'mlik namakayin yo'q ekan, yo 2000 so'mlik pirsatka yo'q ekan o'sha raddomda. Mani aqa chiqarishib yuborib, nima bo'lsa bo'lgan bolamga qarashmayapti, yorib olinglar qonimdan bolamni. Yorib olinglar deb dod debdi bola bechora. Men pastga olib tushib qo'ydi. Namakayni olib chiqsam bo'ling deb chiqsam ham o'shanda ham jon talashyapti, atrofida turishibdi doktorlar qaramay.
Men borsam bu mashina yo'l osilyapti, ichida hech mana yo'q. Kim yok yiyen bana bunu. Bana bu uyak bir an 8'lerde bordum. Aşında hiç kim yok yiyen oldu da. Doktorlar ne maddi işte sılaya? İş nasıl deşmanı? Onlar şimdi yaptı. Biz sınırda yok. Kaçış gitken doktorlar. Kaçış gitken ben borsam hiç kim yok. Oktan olsam orkada toplanıştır gereken. Bakırsam narin işlettir yaptı. Ben bana şimdi doktor bana gelsen gözüdüm. Ne bana o kadar verin dedim. Biz reanimatsiya bo'limidan olib chiqmadik. Kravatda yotgan ekan, o'sha holatda kravatda. Biz reanimatsiya bo'limidan olib chiqqanimizni ham biladik. Doktorlar yordam ko'rsatganini biz e'tiborga olardik. Yordam ko'rsatilmagan, hech qanaqa. Biz soat o'sha 8 da borganimizda vrachni ham topolmadik, glavrachni ham topolmadik. It qudradigan o'sha nima, dejurniy vrachni ham topolmadik, hech kimni topolmadik. Melisani 15 ta 20 ta melisani tiqib tashabdi. Bizni ichkariga kirgizishmayapti. Nimaga kirgizmaysan sen? Ruxsat yo'q senga karana girib. Ha o'shani ko'raylik biz nimamiz jiyanimizni. Sen ko' kirgizishmadi. Keldi, nachalnik melisa keldi. Zam hokim keldi, zam prokuror keldi. Mana hamma yoqda tekshiryapti. Ertaga sen da'vo qiladigan bo'lsang, mashinada nimasi chiqsa inek bo'ladi dedi. Xo'p, o'shangacha ham turdik. O'sha mahallada ham vrach yo'q edi. Messiyasirasimi, akusharkasi bor edi xolos. Yo'q edi u nimasi, glavrach, o'sha dejurniy ayol yo'q edi. O'timlarni sonini ko'paytirdi mana. Bitta to'lsondek bolasi mana hayotni ham ko'rmadi, ko'z ochib yorug' dunyoni ko'rmadi. Mana jiyanim mashi paxtani terar edi, paxtadan keyin so'ziga levaga chiqar edi. Ashna qilib bolamga deb ustvoshlarni olgan edi, komplektlarni, shlefli o'rag'ichlarni olgan ekan. Hamma amaldorlardan so'radim, shu yozyovonga ham sal e'tibor qaratishlarini, shunaqa muammolar yopti-yopti bo'lib, bosti-bosti bo'lib ketmasligini, shu narsalarni hammasini tagiga yetib, nima sababi nimadaligini o'rganishni so'radim. O'sha kungi holat hammalari bir tanalarda his qilib ko'rishlarini so'rayman. O'zi qo'li osiliq turgan ekanda men hech kimga xalaqit bermay deb shovqin qilmay eshikni sekin qiyalatib olsam qo'lini ko'rdimda birinchi osilayotgan. Shuni borsam o'zi ko'z yumib bo'lgan ekan. Ha, u qarab turgan holat hech kim yo'q edi. Atrofida hech kim yo'q. Atrofida hech kim yo'q edi. U doktorlar nimalar keldi, nachalnik melisa keldi, hammasi keldi. U o'shandan keyin ham u 1 soatdan keyin Nimani bansani nimasini olib kelishdi, chaqirtirib. Ungacha yerda doktordi zamini olib kelishdi. O'lib bo'lganmidi siz kirganingizda? Men kirganimda o'lib bo'lgan. Asabiy holatingiz qanaqa edi shunda? Asabiy holat vujud o'sha yerda men qotib turibman. Hali nimani bolalarni chaqirtirib qo'yishibdi ular telefon qilib. Xotinim o'lib yotsa dedi. Men nima yetib bolan qiladi bu yerda dedim. Xotinim uji o'ldirib bo'lishibdi-yu desam, hali bolalar ham nomatlari bizni to'palam bo'lyapti deb chaqirishdi-yu dedi. Qanaqa holatda bo'lganligini aytib bersangiz. Sog'lom bo'lgan. O'sha homiladorlik boshlangandan tortib kungacha ayol sog'lom bo'lgan. Hamisha vaqtida ko'rimlarga chiqqan, analizlar vaqtida topshirgan, mutaxassislar ko'rimidan, laborator ko'rimidan, shifokorlar nazoratida ham, doya nazoratda, akusher ginekologlar nazoratida ham sog'lom bo'lgan. Hozir sog'lom holat qilingan xato u tomonda degan fikrga qanchalik qo'shilasiz? Endi tomonda xato endi o'shab qolishmaganda. Be'tiborlik baribir bor, qanchalik. Bizda agar kasal bo'lsa, patologik kasalliklar bo'lsa, biz alohida jo'natamizda o'zi boshqa joyiga. Masalan, Oybekka biz oxirgi nimamiz Oybekka yo'llama beramiz. Agar siz bu yerda birorta bir kamchilik sezganingizda, siz allaqachon tavsiya qilgan bo'lardingiz. Ha, bizda eshimeshi o'sha ayolda bir oyda homiladorlar bilan bitta ko'ruv bordi. O'shanda borib ko'rganimizda bu ayol o'zi har haftada, har 10 kunda chiqib turardi. Chunki biz men uyinga boraman, sanam chiqib turib, bir-birimizga hali nimamiz ko'p bo'lsin deymiz. Muloqot. Muloqotni ko'paytiraylik. Qancha bir-birimizni ko'p ko'rib tursak, sizdek holatlar shuncha yaxshi bizga ayon bo'ladi, namoyon bo'ladi dedik. Shu oxirgi marta o'sha 3-chi kun, 4-chi kuni oyog'ida sal shish bor ekan, olib chiqqanman. Analizlar topshirgan. Tabii, bu ko'pchilikda bo'ladi. Bo'ladi bu, tug'ish vaqtida bo'ladi. Keyin doktorlar tekshirishdi, laboratoriya analizlarini qilishdi. 11-chi kuni yana qayta ko'ruvda ayol sog'lom bo'lgan.
hiç kaçan şikayet kılmagan. Janjalli holat bo'lmasin deb izoh uchun o'zimiz tug'ruxonaga borgandik, ammo oila vakillari allaqachon bizdan oldin shifoxonada ekan. Shuni biz surat olib jarat qo'rishdi, kelib. Shuni bilan kismat olib kedik, yuzda degan nimaga kedik, ke qaytib kedik, bitta bo'lsa da yuraychi, o'zi yuriga kerak edi ke. Hamma davlat ekanda. Bilib oldim. Ayam sabrza oydim. Xo'sh, bu ish tartibidagi e'tiborlikmi yoki umuman hamshira va shifokorlarda ayb yo'qmi? Agar kimki xato qilgan bo'lsa, jazosini beradi. Lekin men aytaymanki, bu hozir tekshiruv hali boshlandi. Endi istalarga qilindi, boshqalar bu oxiriga yetgan yo'q, bitta fikr ayta olmaymiz bu masalada. Chunki homilador kelganda 10 minut 15 minut nobud bo'lgan. Bu embaliya, qog'onoq suvlari embaliyasida bo'lishi mumkin bo'lgan asoslardan bittasi ekan bu. Ma'lumki, ginekolog emasmi, u tezda bo'ladigan. Agar boshqa kasalliklarda, ichki a'zolarda insult bo'ladigan bo'lsa ham, bu kasal yotar, bir kun, ikki kun yotib turib, keyin nobud bo'ladi. Birdaniga bo'lgan narsa bu. Kelganda u kechasi bilan kelgan. Mutaxassislar buni aytishadi. Ayni vaqtda qonuniy chora-tadbirlar doirasida tekshiruv ishlari davom etyapti. Xulosada ana undan keyin davom etamiz. Vohijon G'aniyev, Inomjon Usmonov, Markaziy studiya uchun Yozyovon tumanidan.